Dahshatim MMA kanalining bugungi menyusida. UFC da yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov va hayotini qutqarib qolgan jangchi. UFC da sobiq yarim og'ir vazn chempioni Jon Jonesni qo'rqoqlikda ayblashdi. Conor McGregor rostdan ham Gejini velosipedini o'g'irlab ketdimi? Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshatim MMA kanali va aynan shu xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Har bitta obunachi bizani kanalimiz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari video tarqalishi uchun bitta dahshat like bosorgan bo'lsanglar, men bugungi xabarlarni boshladim. UFC da sobiq yarim og'ir vazn chempioni Jon Jones og'ir vaznga o'tmoqchi. Dominic Reyes bo'lsa, Jones bu ishni u sababdan qilayotganiga ishonchi komil. Eslatib o'taman do'stlar, Jon Jones oxirgi jangida Dominic Reyes bilan jang qilgandi. Hakamlar qarorni Jonesga berishgan, ammo muxlislar va shaxsan men bu jangni Dominic Reyes yutgan deb o'ylayman. Dominic Reyes gaplar. Og'ir vazndagi odamlar juda ham sekin, shuning uchun bu vaznga o'tmoqda. Uni yoshi o'tdi va endilikda u bizga teng kela olmayapti. Tiago Santos men ko'rsatgan narsadan keyin u rostdan ham bu haqda o'ylab ko'rdi. Og'ir vazn Jon Jones uchun juda ham zo'r, chunki ular juda ham sekin. Hozirda Jon Jonesga yarim og'ir vaznga nisbatan og'ir vazndagi jangchilar qulayroq. Og'ir vaznlar xavfli bo'lsa-da, ammo Jonesga zarba tushirish oson emas. U ham buni tushunib turibdi. Miochich yoki Jones degan savolga men hozirda Stipe g'alaba qozondi deb aytaman. Jonesni Ganoga qarshi bo'lsa, bu juda ham qiyin savol. Francis janglarini ko'rib chiqishim kerak. Agar u yetarlicha harakat qilmasa, Jon g'olib bo'ladi. Agar u harakat qilsa, Ngannou Jones yutadi. Stipe bo'lsa juda ham yaxshi harakat qiladi. Shuning uchun men uni tanladim. Fantastik tarzda yaxshi harakat qiladi. U Jonesni mag'lub qilish mumkin. Jonesda qattiq zarba bo'lmasa-da, u zarbalarga juda ham chidamli. Shuning uchun o'ylashimcha, u kuchga yaxshi vaqt sarflaydi. Ha, Jon Jones bu vazndan men sababli ketdi deb o'ylayman, ammo u bu narsani tan olmaydi. Men bilan revansh xohlamadi, shuning uchun kamardan osongina voz kechdi. Siz faxrlanadigan narsangizdan kechmaysiz, chunki siz bunga loyiq, ammo siz bunga arzimasangiz va loyiq bo'lmasangiz, siz bundan osonlikcha ketasiz va voz kechasiz, deb aytib o'tdi Dominic Reyes. Jon Jones bo'lsa tez o'tmasdan bunga javob berdi. Jon Jones gaplari: "Men birinchi marta Gustafsson ustidan g'alaba qozonganimdan keyin oktagonda hamma narsamni qoldirib ketishga majbur bo'lgandim. Oxirgi Reyesga qarshi jangimda ochkolar hisobiga g'olib bo'ldim. Revanshlarda men Daniel Carmeno va Gustafssonni deyarli o'ldirib qo'ydim. Endilikda bo'lsa karyeramda birinchi marta revanshdan qo'rqar ekanmanmi? Agar siz bu narsaga ishonsangiz, o'zingizga bitta shapati bering", deb yozib qoldirdi Jon Jones. Albatta do'stlar, mening fikrimcha Jones rostdan ham yarim og'ir vaznda qiladigan ishi yo'q va qiladigan ishi qolmadi. Mashhur ismlar va boshqa narsalar qolmadi. Hammani mag'lub qilib o'zini maqsadiga erishdi. Reis bilan revansh bo'lsa, mashhurlik borasida ham, pul borasida ham Jonesga bu narsa hech nima bermaydi. Chunki oxir-oqibat Jones Reisni mag'lub qildi. Shuning uchun unga hozirda katta motivatsiya, albatta og'ir vazn va u yerda tarix yaratish. Francis bilan jangida Jonga ancha qiyin bo'ladi, ammo Jones tezligini namoyon qilsa, unda ham imkoniyatli bo'ladi. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar, Jones nima sababdan og'ir vaznga o'tdi va uni va Ngannou jangi bo'lsa, jangda kim g'olib bo'ladi? Hammalarni bu haqda fikringizni pastda o'qiyman. UFC da eng og'ir zarba egasi Francis Ngannou menejeri Jones va Ngannou jangi bo'ladimi yo'qmi shu savolga javob berdi. Uning gaplari: "Ha, shunday narsa sodir bo'lishi mumkin. Vaqtinchalik titul uchun jang qilsak bo'ladi, ammo bu faqat Jon Jones uchun qulay bo'ladi. Ammo bundan bizga hech qanday naf va foyda yo'q. Bizga haqiqiy chempionlik kamari kerak. Biz haqiqiy kamar uchun shu yerdamiz. Francis bunga loyiq va bu narsaga loyiqligini isbotladi va u faqat chempionlik kamari uchun jang qiladi. Faqat haqiqiy titul bo'lmasa hech nima", deb aytib o'tdi menejer. Endilikda do'stlar, Jon kutishi kerak ekan, og'ir vaznda Stipe Miochich va Ngannou o'rtasida titul jangi bo'ladi yaqinda. Ana o'shanda Francis g'olib bo'lsa, u Jonesga jang berishi mumkin va undan keyin ularning jangi shu keyingi yil yoki keyingi yil oxirlarida sodir bo'lishi mumkin. Albatta do'stlar, bu haqda ham o'zingizlarning fikringizni pastda bildiringlar. Bu vaqtda bo'lsa Jon Jones o'zini barchaga o'rgatilgan nemetskiy ovcharka kuchugini ko'rsatdi. Qiziq, Jon Jonesli jangchi turganda unga kuchukning nima keragi bor ekan? Down. Good boy. Let's come. Come, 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 come. Sit. Who's that? Wait. Good boy. Good boy. Good. UFC da topovi yengil vazn va vaqtinchalik yengil vazn kamari egasi Justin Gaethje velosipedini o'g'irlab ketishdi va u muxlislaridan bu velosipedni topishga yordam so'radi. Uning gaplari: "Bu rasmdagi bola hozirgina meni garajimdan velosipedimni o'g'irlab ketdi. Agar Denver atrofida xususiy detektiv bo'lsa, kimdir uni bilsa, men uni xizmatidan foydalangan bo'lar edim. Men ko'chada 15 minutdan ortiq qolib ketgandim va 8 daqiqadan keyin qaytgandim." Muxlislar kommentariyada hazillar qilib tashlashdi va ko'pgina odamlar Conor McGregorni velosiped uchgan videosini eslab, Conorni
hazillashib o'g'irlikda ayblashdi. Too much power. Da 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 da. It's the motherfucking day of double G. Albatta juda ham noodatiy holat do'st. Albatta Gage velosipedini topishini so'rab qolamiz va boshqa yo'qotmasin. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Mani fikrimcha, hozirgi vaqtda o'g'ri o'zini eshigin tagida jahli chiqqan Gage'ni ko'rishdan ko'ra politsiyani ko'rishni afzal ko'rgan bo'lar edi. Bu haqda ham do'stlar, o'zingizlarning fikringizni pastda bildiringlar. Keyingi xabardan oldin albatta kayfiyatingiz ko'tarilar deb o'ylayman. Hozirgi xabar Habib Nurmagomedovga pul asosiy narsa emasligi yana bir isbot bo'ladi. Janglardan birida shartnomani buzib Habib Nurmagomedov UFC'da jang qilmoqchi bo'lgan. Bu voqeani Habibning do'sti Daniel Cormier aytib berdi. O'shanda Habib Nurmagomedov o'zini eplash uchun puli bo'lmagan va trenirovkalardan boshqalardan qarzga pul olgan. O'shanda Habibga homiylar boshligi Papa Xan o'rniga ularning kepkasini kiyishni so'rashgan. Ammo o'shanda Habib Nurmagomedov o'zligini yo'qotmagan va Papa Xandan voz kechmagan. Bu haqda Habib o'zi gapirib berdi. Menejeri menga aytardi: biz pul qilsak bo'ladi. Hozirchalik kepka kiy, papa xani keyinchalik kiyishim mumkin. O'shanda men bu haqda muhokama qilinmaydi. Men bunday qilmayman deb javob berganman. Men papa xamni bekorga olib kelmaganman-ku. Men bu bilan faxrlanaman. Menga bo'lsa orqamdan papa xangni kech, kepkamizni kiy deb rosa gapirishgandi. Ammo biz o'zimizning tariximizni bilishimiz kerak, tariximizni sevishimiz kerak. Bizning ota-bobolarimiz shunday yurishgan. Deb aytib o'tdi bu haqda Habib Nurmagomedov. Do'stlar, albatta sizlar ham an'ana va madaniyat har qaysi puldan ham muhim turadi deb hisoblaysiz. Siz bitta like bosvoring, albatta qancha ekanligimizni ko'ramiz. UFC'da yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov Instagram'ga post qo'yib, u yerda Daniel Cormier Habib bilan qanday tanishganini aytib berayotgandi. Daniel Cormier gaplari: bizga murabbiy New Jersey'dan bizning aka klubimizga qandaydir bola keladi deb aytgandi. Hech kim uni kutib olishga borgisi kelmagan. Oxir-oqibat uni ortidan Sean Banks boradi. Uni McDonald'sga olib boradi va uni ovqatlantiradi va otelga olib boradi. Habib zalga darrov sport kiyimda kelgan. U har doim polo futbolkasida trenirovka qilgan. U chetda turardi. U payt inglizchani bilmas edi, ammo u har doim zalda nima bo'layotganini tushunib turar edi va yaxshi bilar edi. Va u darrov bizga yoqib qoldi. U o'zini telefoni bilan yurib, Bruce Buffer uni ismini aytib, jangda taqdim etayotgan videoni qo'yib, uni eshitib faxrlanardi. Va UFC unga katta narsa edi. Habib o'zining kiyimlarini arzon zalimizga kirishdagi arzon kiyim do'konda sotib oladi, deb aytib o'tdi Daniel Cormier. Men Habibni sizlar uchun yana bir intervyusini topdim, do'stlar. Bu intervyuda Habib Nurmagomedov Daniel Cormier uni hayotini qanday qutqargani haqida gapirib beradi. Habib Nurmagomedov gaplari: UFC'da faoliyatimni boshlashimdan oldin men uchun 1000 dollar juda ham katta pul edi. Aka klubidagi trenirovka paytimda odamlardan pul olib turishim kerak bo'lgan. Chunki men to'g'ri ovqatlanishim va trenirovka qilishim kerak edi. Ammo Cormier meni hayotimni har doim qutqarib qolgan. Chindan ham shunday, u rostdan ham qutqarib qolgan. Eng yaxshisi shundayki, u menga bergan pullarni hech qachon qaytarib olmagan. O'shanda men undek pul topishim mumkinligini xayolimga ham keltira olmas edim. Hozir men buni eslayman va GC uchun borimni berishga ham tayyorman, deb aytib o'tdi Habib Nurmagomedov. Daniel Cormier: Habib Nurmagomedov oddiy jangchi bo'lsa ham, hali hech nimaga erishmagan bo'lsa ham, uni rostdan ham do'st sifatida yaxshi ko'rib qolib, unga yaxshi muomala qilib, unga moddiy tomondan ancha yordam bergan ekan. Albatta, Daniel Cormier nafaqat afsonaviy yo buyuk jangchi, balki yaxshi do'st va yaxshi odam ekan. Albatta, do'stlar, bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Sizlar bilan dahshatim bo'ldi. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shular edi.